Да, deymizku, yuzaga kirib bering. Bunaqa yoshlar ko'pini ko'ring. Nevaralaringizni, qizingizni baxtiga sog' bo'ling. Keyingi yana shu paytlarga Undan ham zo'r qilib o'tiraylik. Sog'lik bo'lsin, salomatlik bo'lsin. Eng asosiysi shu. Qolgani yana sekin bo'laveradi. Niyatlaring amalga oshsin. Sog'lik. Sog' bo'lgin, tinch bo'lgin. Bir qarasak tumshayib qolamiz, bir qarasak sog'inib qolamiz bir birimizni. Bolalaringni qizing yaxshi tarbiyalab, qorilar qilib ketsin. Ha, Xudo xohlasa. Uch pahlavon, Aka-ukalar uchta viloyatni boshqaradigan katta katta hokimlar O'zbekistonda uchta ministrligiga Shularni soyasida siz ham Не только ega bo'lsin. Yuribdi endi chet elda ham. Meni ilimchi Said Qatarlarda. hammaga aql bo'ladigan, esli hushli bo'lsin. Ertaga Maniki sog'.